O'tkantun Shamoliy Karolinada Amerikaning buyukligini saqlang nomosida navbatdagi miting bo'lib o'tdi. Ularni ortga qaytar deb haqirayotgan tarafdorlari qarshisida Donald Trump 4 kongresschi ayolga qarshi o'zining dahanak hujumlarini davom ettirdi. Doimo mamlakatimizni parchalash harakatida bo'lgan va nafratga to'lib toshgan ekstremistlar to'g'risida bir taklifim bor. Ularning og'izlaridan hech qachon yaxshi bir gap chiqmagan. Shuning uchun ham sizga yoqmasa, marhamat, ketavering deyman. Bunga javoban kongresschi ayollardan biri Ilhom Umar o'zining Twitter sahifasida Maya Angelou'ning she'ridan iqtibos keltirgan. Unda sen meni so'zlaring bilan mahva etolmaysan, deyiladi. Jumhurrais bu demokratlar Amerika hududidan chiqib ketishsin degani uchun irqchilikda ayblangan. Amerika jamiyati orasiga shu qadar qo'rquv solar ekan, Donald Trump prezident bo'lishga noloyiq va undan sodir bo'lgan amal uni istehzo, muhokama va ofisdan chiqarishga kafolat beradi. Ovoz berishlar g'oyasi ortdan turgan bu inson vijdoniga qarab ish qilganini aytadi. Unga ko'rkorona ergashishni bas qilishning vaqti yetdi. Ammo ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi kunga qadar Kongressning demokrat a'zolarining 95%i iste'zo qilishga tarafdorlik ko'rsatishgan.